Barakangiz kamayishining asosiy 5 ta sababi. Eng asosiysi beshinchisi. Birinchisi noshukurlik. Alloh bergan ne'matni qadrlamaslik, doim boshqalarnikiga hasad bilan qarash barakani ketkazadi. Ikkinchisi noto'g'ri aralashgan rizq. Halol mehnatsiz, adolatsiz yo'l bilan topilgan har bir luqma barakani yuvib yuboradi. Halol oz bo'lsa ham barakali bo'ladi. Uchinchisi kibr va minnat. Biror yaxshilik qilib uni eslatish, minnat qilish yoki o'zini ustun qo'yish bu barakani yo'qotadi. To'rtinchisi namoz va duoni e'tiborsiz qoldirish. Alloh bilan aloqa uzilsa, hayotda tinchlik va baraka yo'qoladi. Duo va ibodat barakani qaytaruvchi eng qudratli kalitdir. Va nihoyat beshinchisi gunohni yengil olish. Ba'zan inson gunoh qiladi, bu insoniy hol. Ammo undan ham xavfliroq narsa gunohni mayda narsa, hamma shunday qiladi-ku deb oqlashdir. Bu barakaning eng yashirin o'g'risidir. Aslida barakani yo'q qiladigan sabablar ko'p va shu bilan birga barakani oshiradigan, inson hayotiga baraka kirib kelishi uchun nimalarga ahamiyat berish kerakligi bo'yicha ham ilmlar bor. ملأ السماء النور حين تألقت بمدى العيون مساجد ومنائر والطير.